Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, inson yashash davomida ezgu maqsadlarga yetish uchun doimo izlanadi va harakatda bo'ladi. Ezgu maqsadli inson orzu umidini amalga oshirish uchun eng katta tayanch bu albatta tinchlik va osoyishtalik ne'matidir. Oilada tinchlik va osoyishtalik hukm sursa, oila bardavom bo'ladi va mustahkam bo'ladi. El yurtda tinchlik va osoyishtalik davom etsa, mamlakat taraqqiyoti, farovonligi hamda yurt ahlining turmushi yanada obod bo'ladi. Tinchlik qaror topgan yurtda xotirjamlik hukm suradi. Farzandlar emin erkin kamolga erishadi. Oqibatda jamiyatda har tomonlama yuksalish va rivojlanish ro'y beradi. Demak, dunyoda hayotning bir maromda davom etishi xalqning Haq taolo buyurgan amallar va ibodatlar ishlarini mukammal va xotirjam ado etishlari uchun tinchlik va osoyishtalik albatta zarur bo'ladi. Yaratgan Parvardigor Qur'oni Karimda ana shu tinchlikni saqlash va qadrlash vazifasini inson zimmasiga yuklab, islom dini tinchlikka targ'ib qilishini, shaytoniy yo'llarga ergashmaslik lozim ekanligini ta'kidlab shunday deydi: "Ey iymon keltirganlar, yoppasiga itoatga kirishingiz va shaytonning izidan ergashmangiz. Albatta u sizlarga aniq dushmandir", deydi Baqara surasi 208-oyatda. Tinchlik Alloh taolo butun insoniyatga in'om etgan eng ulug' ne'matdir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tinchlik va xotirjamlik haqida shunday deganlar: "Tinchlik va xotirjamlik ikki ulug' ne'matdirki, bundan ko'p odamlar bebahridirlar." Imom Buxoriy rivoyatlari. Shunday ekan, insonlar nafaqat mavjud tinchlikni qadriga yetib, shukrini ado etishlari, balki unga noshukurchilik qilib, putur yetkazishdan ham saqlanishliklari lozim bo'ladi. Alloh taolo o'zining fazl va karami ila inson zotini aql va idrok sohibi qilib yaratdi va unga behisob ne'matlarni ato qildi. Shu bilan birga bergan ne'matlarga shukr aytishga ham buyurib, muborak kalomida shukr qiluvchilarga ne'matlarini yanada ziyoda qilishini va'da qildi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladiki: "Qasamki, agar bergan ne'matlarimga shukr qilsangiz, albatta ularni yanada ziyoda qilurman. Bordi-yu noshukurchilik qilsangiz, albatta azobim ham juda qattiqdir", deydi İbrahim surasi 7-oyat. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga biror xursandchilik ish bo'lsa yoki xabar berilsa, Allohga shukr qilar edilar. Demak, Parvardigorimiz biz bandalarga bergan tansihatlik, farovonlik, baxtu saodat, tinchlik va osoyishtalik kabi ulug' ne'matlarga shukr aytsak, qadriga yetsak, Alloh buni mana shu ne'matini bardavom etadi. Dunyoning turli mamlakatlarda yuz berayotgan notinchliklar, iqtisodiy, siyosiy nizolar, xunrezliklar va millatlararo kelishmovchiliklar oqibatida insonlarning bir burda nonga zor bo'layotganini ko'rganimizda, O'zbekistonimizdagi tinchlik, osuda hayot va to'kin dasturxonimiz uchun Alloh taologa cheksiz shukronalar aytishligimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Ey Parvardigor, dunyo va oxiratda tinch va omonda qilgin", deb qilgan duolaridan ko'ra afzalroq duo yo'qdir. Imom Bayhaqiy rivoyati. Azizlar, aynan mana shu mazmunni Anas roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisi sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Ey Anas, Alloh taolodan dunyo va oxiratda tinch va omonda bo'lishlikni so'ragin. Zero senga dunyo va oxiratda tinch va omonda bo'lishlik berilgan bo'lsa, najot topibsan", dedilar. Imom Termiziy rivoyati. Yaratganga beadad shukrki, O'zbekistonimizda tinchlik, osoyishtalik hukm surmoqda. Ko'p millatli xalqimiz xotirjam turmush kechirmoqda. Donishmandlarimizni yurti tinchni, o'zi tinch deb aytishliklari bu albatta bejiz emas. Demak, shunday ekan, yaratgandan bir-birimizga tinchlik, amniyat, xotirjamlik tilaylik. Alloh taolo tinchlik, osoyishtaligimizni hamesha
barqaror aylasin. Jannat makon yurtimizni tinch, mehnatsevar xalqimizni hayotini yanada farovon aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.